salom o'rtoqlar bugun sizlar bilan bittada o'xshab chiqadigan blinchik retsepti bilan bo'lishaman buni retsepti youtube kanalimda bor lekin instagramda so'raganlar uchun alohida olib joylab qo'ydim birinchi sutni isitishga qo'yib qo'ydim bu orada uchta işte tuxum shakar tuz solib yaxshilab aralashtirib oldim isigan sutimizni ozginasini solib ya'ni yarimini solib aralashtirm keyin yana ozginasini solib yana aralashtiramiz unni solamiz keyin elakdan o'tkazishimiz shart uni ham ozgina azginadan solib oxirida soda solib yordim bir choy qoshiq keyin yana oxirida qolgan sutni ham sovib shunaqa bo'lib bo'lib solinadi yaxshilab aralashtirib bo'ldim uch to'rt qoshiq yog' solib yana aralashtirib yubordim keyin besh minutga tindirishga chetga olib qo'ydim bu orada tovani qizitib oldim man tovamga yog' surmayman chunki yopishib qolmaydi agar yopishib qoladigan tovaq bo'lsa saryog' yoki ozgina yog' suribolar shunda uh, o'xshab chiqadi man youtube kanalimda oddiy tovada yog' ozgina surib pishirganman bu orada nachinkasini tayyorlab oldim piyozni qo'rib oldim piyozni o'lgandan keyin qiyma solamiz va man kartoshkani oldindan qo'rib olgan edim qovurilgan kartoshka solsanglar yanada mazali bo'ladi tabga ko'ra tuz murch ham sovordim va besh minutga dimlab qo'ydim shu bilan nachинкamiz ham tayyor mana blinchiklarni qaranglar shunaqa tochkalar ya'ni ko'rinib turadi nuqta nuqta bo'lib ko'rasizlarmi bitta o'xshab chiqadi qizlar bemalol zakaz olsanglar ham bo'ladi buni muzlatib qo'ysanglar ham bo'ladi hammaga yoqimli ishtaha